Endi ona bola sigirlar narxini tushirib boshlaymiz. Ular necha pul beryapti aka? Ona bola. Nima? Ha. 8.5 deyapti. 8.5 million deyapti. 8.5 million. Bu qorami? Ha, qora. Bolasi o'kichcha urg'ochimi? Urg'ochimi bolasi. Uydim oldi, o'zimniki mol. Bozor qancha so'ra? Bozor. Ha, 7 million so'rayapti. Qoranimi? 7 million so'rayapti. Narxicha sari. Harqam shunday. Bu ham o'sha narx, to'g'rimi? Bolasi urg'ochimi, xotisha? Urg'ocha bolasi. Bolasi urg'ocha. Uni necha pul deyapsiz? Necha tug'ish aka bu? 3-3 tug'ish. 3-3 tug'ishmi? Qancha tut beryapti? 4 faqat. Endi qancha jemish bo'lsa, shuncha yaxshi. Ikkalasi ham? Xo'sh, narx shunday. Oxir qancha bo'lsa endi beriladi bu? 7.5 bo'lsa. 7.5 milliondan bo'lsa ekalasi, to'g'rimi? Bir xil narxdasiz-ku endi. 3-chi bolasi dedingizmi? 3-chi bolasi. 3-chi bolasi ekan. Yurg'izib ko'ryapti bo'lsa, yuradi. Bolasi bo'lyapti. Xo'sh, bu ona bola sigirimiz narxi 7.5 million deyilar. Nechinchi bolasi aka bu? 5-chi bolasi. Bolasi urg'ochimi, ho'kizchi? Urg'ochimi? Ho'kizchi. Bolasi ho'kizchi deyapti bo'lsa, 5-chi bolasi ekan. Bozor qancha so'rayapti? Bozor. 6 million. 6 million, 6.5 million bozor so'rayapti ekan, hurmatli obunachi, bolasi o'kichcha ekan, 5-chi tug'ishi ekan. Narx shunaqa do'stlar. Xo'sh, bu ona bola sigirimiz narxi hozirda necha pul bo'lyapti aka bu? Shohuzo ekan. 8 so'rayapti, 8. 8 million so'rayapti. Bu ham sizdan? Yo'q, 2-chi bolasi, ha? 2-chi bolasi ekan. Yelini bor. Qancha sut beryapti bir kunda? 6 litr. 6 litr. Bolasi urg'ochimi? Erkak. Bolasi ho'kiz ekan do'stlar, ho'kizchi. Bozor qancha deb qo'ygan? 8 so'rayapti. O'zingiz aytsangiz bu. 9. 9 ming aytyapsiz, ha? 9 ming narxlayapti do'stlar. Ona bola 2-chi bolasi ekan hamda ho'kizchi ekan bolasi. Oxir qancha o'zi beradi, xudo xolasa? 8 dan chiqsa beramiz. 8 dan chiqsa berasiz, ha? Necha sut beryapti dediz? 6 litr. 6 litr kun uzoqda endi, to'g'rimi? Ayrizgacha. 2 mahal. Rahmat aka, sog'lig'ingiz baraka. O'tgan safargina bilyapti bego. Necha pul deyapsiz aka? O'zingiz olmayapsiz, ey. O'zingiz olmayapman. Aytavering. 85 deyapsiz. Aytyapsiz, to'g'rimi? 8 million 500 narxlanyapti. Nechinchi bolasi aka? 6-chi bolasi, ha? Urg'ochimi yoki anami? O'kichchami? Bolasi o'kichchi ekan do'stlar. Qaysi sut beryapti? Shunchadan 6 litr. Kun uzoqda, shunchadan 6 litr. Bozor qancha so'rab qoldi? 71 so'ra. 7 million 100 bozor so'rayapti ekan. Xo'sh, bu ona bola sigirimiz narxi. Bolasi urg'ocha? Bolasi urg'ocha. Nechi tug'ishi dedingiz? Birinchi bolasi. Qancha sut beryapti bir kunga? Rahmat. Kun uzoqda, 6 litr. Shunchadan 6 litr beriladi. Nima qilasiz aka? Ko'rdingiz. Bozor qancha so'rar ekan? Hamma tomonda bozor. Aka, men boraman. O'zingiz nechi bildingiz? Xullas, hurmatli obunachilar, 9 million narxlayapti baho qo'yilgan. Bozor 8 million 200 narxlayapti do'stlar. Bola shunday birinchi bolasi ekan. Oxiri qancha bo'lsa beraveramiz. Xudo xolasa oxiri qancha bo'lsa beramiz. 9 million tagiga borsa beramiz. Xo'sh, bu. Bu necha bo'lyapti ona bola? 11 bo'lyapti savdosi. 11 million savdosi bo'lyapti? 11 million savdosi bo'lyapti. Bolasi urg'ochi ekan do'stlar. Necha sut beryapti bir kunga? 10 litr suti bor ekan. Bir kunga? Bir kunga. 2 mahalla 10 litr. 2 mahalla ertalab 5 pul bo'lyapti. Jinnidan bu. Aytishingiz nechi pul? 12 deyapti. 12 million narxlayapti. Birinchi bolasimi? Birinchi bolasi. Bolasi urg'ochi. 12 million narxlayapti ekan. 10 million savdosi bo'lyaptingiz? 11 million bo'lyapti. 11 million savdosi bo'lyapti ekan. Birinchi bolasi ekan do'stlar. Tiniq bo'ldi, tiniq. Badan tiniq. Oxir qancha bo'lsa beraverasiz? Oxir 11.5 bo'lsa beramiz. Oxir 11.5 million bo'lsa beramiz do'stlar. Bu ona bola sigirimi. Bu necha pul deyapsiz aka? 10.5 deyapti. 10.5 million narxlar. Bolasi urg'ochimi, ho'kizcham? Urg'ochi ekan. Nechi tug'ishi? 2-chi bolasi. 2-chi bolasimi? 2-chi bolasi ekan. Bozor qancha so'rab qoldi aka buni? 9 million narxlayapti. Sut qancha beryapti sut bir kunga? 8 litr.
Kechqurun 8 litr berar ekan do'stlar. Narxini oxir qancha bo'lsa berasiz ona bola? 10 million narxlayapti. 10 million narxlayapti oxirgisini. Oxirgi 10 million bo'lsa berasiz. Bu ona bola sigirimiz. Bolasi hukchi murg'ochi. Bolasi hukchi ekan. İki mahal 10 litre sütü verir. Kızarak dostlar. Kaçı deyapsın ki? 12 deyapsın. 12 mi nakli yapsın? Yerine bana gel. Boza kaç sürer abi bunu? Valla çok küçükken dostlar. Boza. Boza 10 milyon sürer. Boza 10 milyon sürer. Ahir bir şey ne bunu? Hali bor ekan do'stlar. Bu didi bor shu o'ndan oshsa, shu 11 millionga yaqinlashsa beramiz deyapti do'stlar. Bolasi kichik ekan. Birinchi bolasi sizda aka? 4-chi bolasi. 4-chi bolasi ekan do'stlar. Mana shunday qiziqdiki. Ular do'stlar, bu ona bola sigirimiz narxi. Bolasi urg'ochmi kichikmi aka? Urg'och ekan. Yerini ko'rasiz. Nechinchi bolasi bu aka? 3-chi aka. 3-chi bolasi, ha? Egasidan chiqibmi? Rasmiy kasbmi? Turas. Xo'sh. O'zidan olib qo'yaram aka? Ho'p. Ular nech pul deyapsiz aka buni oxirini? 10 million 800 savdo bo'lyapti. 10 million 800 savdosi bo'lyapti. Berishat qancha? Qancha sut beradi bir kunga? 4 litrdan 8 litr. Kun uzoq, ha? Yem bersa undan ham ko'p berish mumkin, ha? Qayerdiki bu? Jarqondiki, ha? Jarqondi ona bola sigir ekan do'stlar. Narxini o'tiribdi hozircha. 3-chi bolasizda? 3-chi bolasi ekan do'stlar. Ichida bolasi ham bir xillar shunday ham kelyapti-ku hozir. Narx shunday do'stlar. Bu ona bola sigirimiz. Evet, sizden var ki. Ne içme böyle ya? Kolas. 25 lira. Bu ananı kimi? Kazal mı? Gallan. Gallan ha? Gallan. 25 lira ne yapıyorsunuz? Boza kaç sıra bu oğlum? 15 lira sıra. Bloggerlere 15 lira bozor sıra yaptık. Ahır kaç bunu veriş? 16. Neçinci balası? 3. 3. balası. Neçinci sıra yaptık? 8 10 litr sut beryapti dostlar. Şuna axşam. Ta bolani nech pul deyapsiz aka bunisini? Bu 9 deyapsiz, 74 75 bo'layapti. 9 bilan narxlayapsiz, 7 bilan 400 7.5 bilan so'rayapti. Bozor shuni so'rayapti dostlar. Birinchi bolasimi? Nech sut beryapti bir kunga? 6 litr 500 o'ynab beradi. 6 litr 500 sut beradi, ha? Nechinchi bolasi dedingiz? Birinchi bolasimi? Bolasi urg'ochmi hokicha? Bolasi urg'och ekan. Oxir qancha berish xudo xolasa? Berish niyatingiz bor? 75 bo'lsa 75 dan chiqsa biror nima beramiz deb do'stlar. Narx shunday. Hozir mana bu ona bola sigirimiz 11 million narxlanyapti. Bolasi savdo bo'lyapti. Urg'ochmi? Urg'ochi 10 kunlik bo'ldi. Mana 10 kunlik buzoqcha ekan. 9 million 500 savdosi o'tdi. Yerini mana 3-chi bolasi ekan. Qancha sut beradi bir kunga? 1 kunga 7-8 litr sut beradi. Oxir qancha xudolingiz berasiz? Oxir necha pulim berish aka? O'zida bor-ku, beraman. Shuna hisobdan kelgansizmi-da? Ko'ramiz, o'g'illarmi? 10 dan olsa 10 million undan olsa beramiz deyapti. Ona bola sigirimiz narxi. Bolasi urg'ochmi, hukicha? Hukicha bolasi. Bolasi hukicha ekan do'stlar, mana ko'rinibdi. Nechinchi bolasi bu? Katta. Birinchi bolasi ekan. Sut o'g'irlatdi. Bolasi qo'yvoring hozir endi. Nechinchi bolasi dedingiz? Birinchi bolasi. Shunga aytyapman, qo'yvorishni.
7 milyon geçe borup savdası. Har bir chiqib ko'rgani yemi so'rayapti. Yo'q, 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 unamas. Qo'rqyapti, o'shlar men shunga aytayapman. Yo'q, ha, yemalar ko'p. Aka, oxirini qancha bo'lsa berasiz uni? Oxirini. Yo'q, 68-70 so'rayapti hozir. Ha, o'zingiz berish dedingiz qancha? 7dan olsa sotib. 7dan chiqsa beramiz, hurmatli obunachilar. Ona bola sigirlar narxi shunaqa do'stlar.